Assalomu alaykum do'stlar. Hikoyalarimiz sizlarga ma'qul kelsa va ma'qul bo'layotgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Zero yaxshilikka yaxshilik insonlarga xosdir. Ayol farzandi dunyoga kelishi uchun amaliyot xonasiga kirib ketdi. Bola tug'ildi. Ona hayotdan ko'z yumdi. Ayolidan ayrilib, farzandi onasiz qolganidan ota qattiq xafa bo'ldi. Chaqaloqni o'zi parvarishlay olmaganligini bilib, xolasiga berdi. O'zi 7 oydan keyin uylandi. Yangi ayoldan ketma-ket 2 o'g'il qiz farzandlar ko'rdi. Oradan 3 yil o'tib, xolasiga bergan o'g'lini birga yashash uchun olib keldi. O'gay ona o'z bolalariga yaxshi qarardi. Yetim bolachaga ahamiyat ham bermas edi. Rahim qilmas, qo'rs, jirkib, turtib gapirar, ovqat bersa, o'ziga alohida berar. Dasturxonda biriga o'tirishga qo'ymas edi. Bir kuni kechki taomga ayol o'z oilasini mehmonga chaqirdi. Dasturxonda turli yeguliklar, shirinliklar bor edi. Bolakay nimadir olish uchun qo'lini cho'zgandi. O'gay onasi ko'rib qolib, qo'liga urdi. Urushib, qo'liga likopchada ozgina guruch berib, balkonga chiqardi. Shu yerda o'tirib, ye, qimirlama. Hamma ketguncha ovozingni ham chiqarma. Asabimga tegma. Mehmonlarim yonida meni sharmanda qilma. Keyin mendan afsuslanib yurmagin dedi. Bolakay ichkariga kirsa, o'gay onasi urishadi. Qo'rqib o'sha yerda o'tirdi. Uxlab qoldi. Mehmonlar ketishdi. Ayol o'z farzandlarini xonalariga uxlatish uchun olib kirib ketdi. Eri kech bo'lganda ishdan keldi. Bolalarini so'radi. Ayol hammasi uxlab yotishibdi dedi. Ayol uni balkonga chiqarib qo'yganidan xabari yo'q. Taomlanib bo'lgan ota uxladi. Tushida birinchi ayolini ko'rdi. U o'g'lingizdan xabar oling dedi. Uyg'onib ketib ayolidan so'radi. Ayoli, aytdim-ku sizga, uxlab yotibdi dedi. Ishonib yana uyquga ketdi. Ayoli yana tushga kirib, o'g'lingizdan xabar oling dedi. Cho'chib uyg'ondi. Ayolidan yana so'radi. Ayoli jahl qilib, uf, buncha vahima qilmasangiz, aytdim-ku uxlab yotibdi deb. Ja erkalatib yuborgansiz-da, shu o'g'lingizni dedi. Kishi yana uxladi. Birinchi ayoli yana tushiga kirdi va bo'ldi. O'g'lim, jigarbandim mening yonimga kel dedi. Sapchib uyg'onib, o'g'lining xonasiga kirdi. U yo'q edi. Boshqa xonalarga qarab chiqdi. U hech qayerda yo'q edi. Balkon eshigini ochib qaradi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, o'g'ilchasi g'ujanak bo'lib yotardi. Isinish uchun boshini tizzalari ostiga olgancha qotib qolgan, joni uzilgandi. U sovuqqa bardosh bera olmagandi. Yonida likopchada ozginagina ovqatni yarmini yegan, u endi jabr ko'rmaydigan, yig'lamaydigan, zolimlari yo'q dunyoga ketgan edi. Dunyoga ketgan edi.